Voy nima qilyapti? Voy chal signalni, voy markat qilib tasha. Timur aka. Karimbek, assalomu alaykum. Siz charchamayapsizmi? Alaykum assalom. Siqib qo'ydim sizni. Yo'q, qarang. Siz meni tanimadingiz. Bir ikkita narsani aytaman, faqat hayron qolmaysiz. Xo'p. Bundan 10 yil oldin Huawei brendida promotordan boshlab To'g'ri. Realme, Oppo, Tecno, Redmi telefonlari, kompaniya tizimini noldan qurish, savdo bo'limi, Qatdan bilasiz bu narsalarni, shuncha narsani? Yo'q, endi eshittiring, bundan hayron qoladigan narsalar ham bor. Xo'p. Xullas, ishlamagan, sotmagan, distributorlik qilmagan brendingiz qolmagan smartfon biznesi bo'yicha. Undan tashqari Honor kompaniyasi 2024-yildan beri ishlab kelayotgan ekansiz. Hozir kompaniya tizimini noldan quryapsiz. Distributor hozirgi paytda savdo bo'limi rahbari. To'g'ri, qoyil ekan. Endi maqsadga o'tsam, sizga o'xshab smartfon biznesini odamlarga o'rgata oladigan, odamlarga to'g'ri maslahat bera oladigan, yoshlarga motivatsiya bo'ladigan hayot tarziga ega odamlarni biz qidiramiz. Ularning shaxsiy brendini rivojlantirish orqali xalqqa manfaat yetkazishga harakat qilamiz. Endi mana shu voqea sabab bo'lib, shaxsiy brendingizni boshlamasak bo'lmaydi, aka. O'zi bilasiz, hozir mediada bo'lar-bo'lmas videolar ko'payib ketgan. Foyda keltiradigan video bilan o'rnini bosishga hissa qo'shmasak, men unga yordam bermasam, menimcha bo'lmaydi. Yaxshi fikr, qo'llab-quvvatlayman. Menga yoqdi. Yo'q, eshityapman. Sanfirqa yo'q, eshityapman. Gapirma. Yo'q, eshityapman. Sen gapirma. Chal nima qilyapti? Aka nima qilyapsiz? Rostsanam. Nima qilyapsiz? Odamlarga ham hayronsan.